Alauddin chirog'i yoki Ilich chirog'i. Bor ekanu yo'q ekan. Yer yuzidagi shaharlarning birida va bir mahallada Alauddin va uning oilasi yashashar ekan. Bir kuni asfalt ko'chadan ketayotib, yo'l yuzida chiroqni ko'ribdi va unga qiziqib, qo'liga olib, changini artmoqchi bo'libdi. Ichidan oppoq, ko'k va quyuq tutun chiqib, tutundan odam shaklidagi shakl misol bo'lib tilga kiribdi. Va shunday debdi. Tila-tilagini debdi. Alauddin ham oldin ko'p ertak eshitgan ekan. Sekin-sekin orzularini o'ylab, hisoblab, o'zini chamalarini va bir nechta rejalarini amalga oshiribdi. Ertagimiz davom etishi mumkin edi-ku, lekin kunlarning birida Alauddin uyda yo'qlik paytida uning xotini ko'chadagi ovozini baqirib chaqirayotgan odamni eshitib yoniga boribdi. U odam baqirarmish. Kimning uyida eski chiroq bor, yangi Ilich chirog'iga alishtiramiz, dermish. Xotini yugurib, bu yaxshi ishligini bilib, o'zicha uydagi eski chiroqni yangi Ilich chirog'iga alishtiribdi. Shundan beri Alauddin uyga kelib, taqdirga tan berib, jim yasharmish. Nega chirog'ini ishlashdan to'xtaganini tushunmas emish. Shu bilan ertagimiz tamom. Izohni o'zingizda izlang. Rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.